Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida Dogbir Max ish bilan bog'liq navbatdagi sud ishi bo'lib o'tdi. O'tgan gal sud tibbiy ekspertizasi gestolog shifokori hamda jabrlanuvchilar guvoh sifatida chaqirilgan edi. Jabrlanuvchilar orasida bir ayol bolasi vafot etgandan so'ng oilasi ham buzilib ketgani va alam ustida o'zi ham Dogbir Max siropini ichib yuborgani ma'lum bo'lgandi. Bugun ham ushbu ishga doir bir necha ma'lumotlar ochiqlangan. Batafsil hamkasbimiz Sayyodbek Qurbonov lavhasida so'z boradi. Siz qancha ko'p pul bersangiz ham bolamning bir kunlik quvonchini qaytara olmaysiz. Bu gaplar bugungi sud majlisida ota-onalar tomonidan aytiladi. Ularning aytishiga qaraganda o'sha vaqtda ba'zi shifokorlar bolalarning sog'ligiga nisbatan juda ham sovuqqon munosabatda bo'lgan va eplab tashxis ham qo'ya olmagan. Ertaga bolani sarson. Bu prosta gripp bo'libdi, bolalarda shunaqa o'tyapti dedi. Siz vrachlar ketib degan. Menga borib turinglar, shanba kuni bozor kuniga dedi. Bugun sud ishi davomida jabrlanuvchilarning ko'rsatmalari tinglandi. Unda ma'lum bo'lishicha, respublikamizning juda ko'p dorixonalarida shifokor yozib bergan retseptdagi dori qolmaganini aytib, o'rniga Kuramax Medical MCZ tomonidan yurtimizga olib kirilgan Dogbir Max siropi berilgani ma'lum bo'ldi. 13-dekabr kuni aptekaga chiqib, atsessiya disk tabletka so'radim farzandim uchun. U tabletka qolmaganligini aytish Dogbir Maxda berdi. Chetim linka so'rab borganman. Ular linkasi yo'qligini da o'rniga doktordan berishini aytdi. Sinepar yozilgan nimaga retseptga o'yam uni o'rniga doktor Max berishdi. Namangan viloyatidan kelgan jabrlanuvchi turmush o'rtog'i pandemiya vaqtida olamdan o'tganini, undan bittagina yolg'iz farzand yodgor bo'lib qolganini bildirdi. Ming afsuski shamollagani tufayli Dogbir Max siropini ichgan farzand 3 yoshga ham kirishga ulgurmaydi. Masalan, zaharlanganini bildik shu doridan. Chunki bolam bitta bir oy chekkan azoblarini, chunki bolamni bir taraf qulog'idan oqqan yiring qonni ko'rganimda, boshlaganimda shu bolam ko'mak ketayotgan kuni bolam qattiq og'riyapti degan savolimga oyijon hech qachon og'rimadi, faqat bag'ringizga bosing degan savolni berdi shu bolam. Men aytmoqchi bo'lganim bilan vijdoniga havola, sudga havola qilaman. Lekin men bu masalan, erimdan keyin yagona qolgan yodgorimda. Men uni ustolida katta qilayotgan joyim yo'q edi. Mayli, hammani bolasi o'ziga nima yo'q. Sud ishi davomida Hindistonlik sudlanuvchining advokati ushbu holat bo'yicha butun boshli viloyatlarda o'zi dializ kabi apparatlar yo'qligini, bo'lsa ham qanaqadir bahonalar qilinganini qayd etdi. Shu bilan birgalikda ba'zi shifokorlar o'sha vaqtda o'z ishiga nisbatan sovuqqon munosabatda bo'lgani uchun ularga ham jinoiy ish ochish kerakligi bo'yicha sudga iltimosnoma kiritdi. Sayyodbek Qurbonov, Husniddin Sayfullayev, Husniddin Ibragimov, Ovoza informatsion dasturi uchun.